Yig'lamagin, yig'lamas yarim. O'zim seni sevaman-ku, janim. O'zgarmadi hali ham ahvolim. O'sha kuni qulog'ingga aytaman. Mahallada hamma kulib yurib. Orif, yirtiqni qara, fayzni olyapti. Bobur Rex chetda ekan, hech kim to'yda fayz ololmaydi. Bobur Rex! Michael Jackson bilan Jimini ruhi qo'llab-quvvatlasin. Ketdik. Yig'lamagin, yig'lamas yarim. O'zim seni sevaman-ku, janim. O'zgarmadi hali ham ahvolim. O'sha kuni qulog'ingga aytaman. Charchadi. Rexdan zo'rasan. Bobur Rex fayzni oldi! Yasha, Bobur Rex! Rex aka, Kuchukni ismi Rex. Mani ismim Bobur Rex. To'ylarda nima uchun o'ynaysiz? To'yda o'ynash kayf-ku. Qizlarga o'zimni ko'rsatgim keladi. Odamlarga o'zimni ko'rsatgim keladi. Odamlar "Kim edi u bola, kimni o'g'li, palonchini to'yda yomon qizdirdi" degan gaplar menga kayf beradi, ishonasanmi? Sizdagi to'ylarda o'ynash uchun nima qilish kerak? To'rtingda qurting bo'lishi kerak. Серьезный? Да.